Tadam! Akam, qochdik. Akam, Yo'q. qoch! To'xta. Voy! Bu yoqqa kel. To'xta. Bu yoqqa. Qaysi biring bu? Aka, aka, men, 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 aka, men. Nima qilib yuribsan? A, romantika qilmoqchi edik, sevgi izhor qilmoqchi. Ish vaqtida sevgi izhor qiladimi? Hozir boraman, aka. Nima ishlamassan? A, 2 soat ko'p ishlab beraman. Nima avariya bo'ldim dedilaring? A, shunaqa chaqirmasa kelmasdi. Anavi qildi Murod hammasini. Murodni ham, seni ham. Aka, tepma. Aka. Voy! Pochcha. Ey. Nima qolsa endi hozir? Yana Mana men aybdor. Tavba. Ishdan bo'shading, xabaring bormi? Voy, bechoralar. Yomon bo'pti-yu, a? Ishdan bo'shadinglarmi? Endi nima qilasizlar? Bo'shadinglarmi emas, bo'shadik. Yo'q, yo'q, men meni aralashtirmanglar. Men hammasini yaxshi bajardim.